Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Yo'l transport hodisasiga uchragan, hamon koma holatida qolayotgan xonanda Zohid Rixsiyev 10 yilgacha qamalishi mumkin. Bu haqda Zo'r TV telekanalidagi ko'rsatuvda ishtirok etgan ichki ishlar xodimi podpolkovnik Ijodbek Nishonov ma'lum qildi. Hodisa yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Uning tibbiy holati bo'yicha ekspertiza tayinladi. Agar tibbiy holati javobgarlik masalasini ko'rishga loyiq deb topilsa, albatta javobgarlik masalasi ko'riladi. Kim bo'lishidan qat'iy nazar qoidalarga, qonunga amal qilib harakatlanishi kerak va lozim. Bu holatda hali dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda va javobgarlik masalasi albatta oqibatdan kelib chiqib ko'rib chiqiladi. Hodisa joyini ko'zdan kechirish jarayonida chizilgan chizmada tormoz izlari ham mavjud. Tormozlanish izining uzunligi 15 metrni tashkil etgan va uzilgan. Hozirda ekspertiza tayinlangan. Tezlikni ekspertiza xulosasigacha aniq aytib bo'lmaydi, deydi Ichki ishlar vazirligi vakili. Uning so'zlariga ko'ra, Zohid Rixsiyev shifoxonaga olib borilgandan so'ng uning qonidan namuna olingan va spirtli ichimlik ichgan ichmaganini aniqlash bo'yicha o'tkazilgan analiz javobi hali kelmagan. Bular tergov jarayonida aniq bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi transport vositasini boshqaruvchi shaxs tomonidan transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish, odamlar o'limiga, halokatga, boshqa og'ir oqibatlarga sabab bo'lsa, muayyan huquqdan mahrum qilib, 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi belgilangan. Eslatib o'tamiz, 29 sentyabr kuni Toshkentning Yunusobod tumanida xonanda Zohid Rixsiyev boshqaruvidagi BMW rusumli transport vositasi avtohalokatga uchragandi. Hozirda Zohid Rixsiyev koma holatida bo'lib, ahvoli og'ir deya baholanmoqda.